assalomu alaykum assalomu alaykum kanalimiz obunachilari sizlar bilan Yusuf yoqubov Sunshine express va Sunshine english kanallar admini bu yalgi videomizda sizlarga yangi bir super funksiyali tv bok haqida ma'lumot bermoqchiman bu tv bokni siz avval balkim ko'rgandirsiz yoki ko'rmagandirsiz bu tv boksni tashqi ko'rinishi mana shunaqa x 96 Air. ya'ni x 96 olti tv box versiyalarini yangi avlod tv Box hisoblanadi tashqi ko'rinishi mana shunaqa 8K smart tv Box. Mana 8K ultra hd formatda ko'rsatish qobiliyatiga ega bo'lgan tv Box hisoblanadi operativ xotirasi 4 oltmish to'rt buni mana orqasida ham ko'rishimiz mumkin 4 gigabayt xotirasi operatiвный 64 to'rt doimiy xotirasi ya'ni внутренний пaмятi oltmish to'rt gigabayt оперативный память to'rt gigabayt endi bu tv bokni ustidagi funksiyalarini birin ketin aytib o'tsam amlogic S905 x 3 quat cori deb nomlangan 64 to'rt bitli chip bilan ya'ni protsessor bilan jihozlangan sakkiz ka ultra hd formatda videolarni ko'rish imkoniyatini sizga yaratib beradi yani, hev chipi bor internet ham wi fi orqali bundan tashqari line kabel orqali ishlata olish qobiliyatiga ega bo'lgan tv bok hisoblanadi keyin yuz b uchu nol o'zida dostup bor ya'ni yuz b uchu nol tezlikda siz fleshkaga narsa o'tkazishingiz mumkin yoki fleshkada narsa tortib olishingiz mumkin va hokazo ddr ya'ni qo'shimcha xotira imms ya'ni xotirani kengaytirish funksiyalari tf tfcard telefon fleshkasini ya'ni mikro fleshkalarni mayda mikro fleshkalarni qo'ya olish qobiliyatiga ega bo'lgan chip joyi bor android versiyasi to'qqiz versiya hisoblanadi ya'ni bu to'qqiz degani ikki versiya yana obnovleniya qilish imkoniyatini bu tv box sizga yaratib berish uchun mo'ljallangan ya'ni o'n o'n birinchi versiyagacha bu tv boxni ko'tara olasiz ya'ni obnovleniya qilayotgan paytda endi bu tv boxni ichini ochib qaraymiz man ben... mana x X86... to'qson olti ir deb nomlangan tv box tashqi ko'rinishi mana yuzb uchu nol port joyi yuzb ikkiyu nol port joyi tf kart ya'ni mikro fleshkalarni o'rnata olish displey keyin bu yoq'da hech narsa yo'q bu tarafda esa blok pitaniya keyin spdf ya'ni optik kabel звуковой optik joyi hdmi port joyi line kabelya yani, internet av eski variantdagi televizorlarga ulash uchun mo'ljallangan port USB 2.0 yana bittasi bor bu yoq'da bittasi USB 2.0, bu yoqda ikki ya'ni ikkita USB 2 port joyi bitta USB 3 port joyi bilan jihozlangan ma orqasi x 96 olti air deb nomlangan to'rt gigabayt tezkor xotir, 64 doimiy xotiraga ega bo'lgan tv box hisoblanadi va yostiqchasi, rezina yosiqchasi ya'na qimirlamas nima e, mana bu postavкаsida endi buni ochib qaraymiz bu hech narsa oddiy nima desam bo'ladi oddiy quti boh endi bu qutini ichida nimalar bor hozir ko'ramiz o'zini pulti mana ovozni kuchaytirib pasaytiradigan mishka vazifasini oddiy knopkasi bor ekan airomish ya'ni, şey, yani aeromaus emas bu oddiy lazerniй puлт mana lazeri knopkasi bor ya'ni knopkani bosganda ko'rishimiz mumkin hozir ichida pulti b pulti ichida batareykasi adashmasam yo'q shuning uchun ishlamayapti için... qo'shimcha batareyka qo'yamiz hozir mana lazer orqali ishlashini hozir sizlarga ko'rsatib beraman oddiy mayda bu yerda qo'yamiz va qopog'ini yopamiz va man ishlashini ko'rishingiz mumkin ya'ni signalni berayotganini ko'rishimiz mumkin ya'ni haqiqatdan ham signal berayotgan mana shu kamerada man ko'zda hozir umuman ko'rmasligim mumkin mana bu qizil chiroq yonganini ko'rishimiz mumkin а так lazer ishlab turganini bu yerdan ham ko'rishimiz mumkin mana qizil hmm. chiroqdan tashqari qo'shimcha yana chiroq yonyapti ko'rayotgan bo'lsangiz endi hmm. yana bu aksessuarlari ichida jdma kabel jdmay kabel uzunligi 30-40 santimetr atrofida keyin blok pitaniya. блок blok pitaniya питанияga qaraydigan bo'lsak 2 amper 5 besh volta ishlaydigan şey blok pitaniya. keyin kitobchasi original kitobcha ekanligini mana kitob shaklidagligini ham ko'rishimiz mumkin ya'ni sifatli mahsulot ekanligini agarda bu sifatsiz oddiy tv boks bo'lsa ichidagi qo'llanmasi bir varaq oddiy qog'oz bo'lar edi bunda mana kitob shaklida haqiqatdan kitob shaklida ekanligini ko'rishimiz mumkin haqiqatdan x to'qson olti air deb nomlangan tv boks va versiyasi android to'qqiz p deb nomlangan na boshqa hech narsa yo'q mana endi videoni oxirigacha to'liq ravishda tomosha qilsangiz bu tv Box'ni oddiy televizorga ulab sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman